Masjid oldidan xonadonim bo'lsin deb niyat qilgan bizni kuzatuvchilarimiz uchun Oqariqqa keldik do'stlar. Ahmadjon qori masjidi juda ham chiroyli ko'rinishga ega. 1-2 yildan keyin bu qanaqa bo'lishini tasavvur qilmoqchimisiz? Mana do'stlar, zamonaviy ko'rinishga ega bo'lgan, menimcha Farg'onadagi eng katta masjid bo'ladi deb o'ylayman. Oldidagi kenglikni qaranglar. Aynan shu masjid oldida juda ham chiroyli bir 4 sotixli joyimiz sotuvga qo'yilmoqda. Narxini talashib, tortib sizlar uchun arzonlashtirib, hozir e'longa qo'ymoqdamiz. Obzorni ko'rmoqchimisiz? Qani ketdik. Do'stlar, mahallani tinchligiga bitta e'tibor beringlar. Mahalla asfalt qilingan, hamma sharoitlari bor. Gaz, svet, suv, kanalizatsiyada muammo yo'q deyshti. Xonadoningiz to'g'risida Wi-Fi liniyalarigacha bor-ku. Eng qiziq joyi, ushbu xonadonimizning razmeri shunaqa ham chiroyli ekan. Bunaqa razmerdagi uchastkani ko'rmagandim. 20 ga 20. Juda ham chiroyli joylashgan. Xonadoningizda oldin ariqlarda suv oqib tursa mazzami? Juda ham chiroyli sharoit qilsalar bo'ladi-yu bu joyga. Kottej quradigan quruvchilarimiz bizni kuzatayotgan bo'lsa agar 10 ga 20 qilib turib ikkita zo'r proyekt qilishlari mumkin. Binoyimiz eski, buning ichini ko'rsatib o'tirmayman. Buzib tashlaysizlar, o'zlaringizga moslab, chotki kottejda qurishlari mumkin. Ko'rsalar bo'ladi. Hamma sharoitlari bor. Ya'ni bu yerga 2 qavat desmi, 3 qavat desmi, juda ham chiroyli hovli kottejni qurish mumkin. Aytib o'tganimdek, eni bo'yi 20 ga 20, gaz, svet, suv, kanalizatsiya hamma yo'g'i bor. Va eng asosiy joyga keldik. Egalari Said Kamol mo'ljalim 35, shunga 40 mingga qo'yib bering deb turishodilar. Sizlar uchun talashib, tortishib narxini ancha arzonlashtirdim va bo'lish narxi oxirgi taqalgani 30 ming dollarga baholanmoqda. Ekraningizda turgan raqamlar bilan bog'lanib, telefonlashib, kelib ko'rib, prosta baraka qilsalaring bo'ldi. Savdolashib o'tirmaylar. Sizlar uchun o'zi 5 ming, 10 ming dollar arzonlashtirib qo'yyapmiz. Manzil Farg'ona shahar Oybek Radom, Oqariq ko'chasiga kirishingiz bilan chap qo'ldagi birinchi ko'chada joylashgan.